Assalomu alaykum. Mol dumini pishirganingizda yoqimsiz hid kelib, go'shti shunaqa suyidan ajralib ketmasdan qorayib ketayotgan bo'lsa, videoni saqlab qo'yib oxirigacha ko'rsanglar, shu sanab o'tgan narsalarni bartaraf qilib, mazali va shirali qilib tayyorlashni ko'rsataman. Birinchi bo'lib dumni ustidagi ortiqcha yog'lari va bezlarini olib tashlab, orasida qolib ketgan qonlari chiqib, yoqimsiz hid ketishi uchun iliq suvga solib qo'yamiz. Toza bo'lgan dumlarni qozonga ozroq yog' solib, ko'rsatilgandek rangda qizartirib olamiz. Qizargan dumlarni qozondan olib turib, ovqatimiz yana ham mazali va chiroyli chiqishi uchun mayda qilib to'ralgan piyoz va pomidor, yana ham shirali bo'lishi uchun ilikli mol качалка sini shunaqa kesib solib, ustidan qizartirib olingan mol dumi, zira, tuz sepib, ovqatimizdan chiqadigan shirasi yeganda yana ham yoqimli bo'lishi uchun ta'bga qarab ozgina sariyog' solvoramiz. Oxirida qozonga 1 litr suv solib, qaynab chiqqandan so'ng past olovda 3 soat dimlab qo'yamiz. To'yimliroq bo'lishi uchun 3 soat turgandan so'ng qozonni ochib, kartoshka solib, yana 40 daqiqa past olovda dimlab qo'yamiz. Kartoshkalar ham go'shtdan chiqqan shirani o'ziga olib, juda ham mazali chiqadi. Ovqat suzayotganda ezilib ketmasdan chiroyli chiqishi uchun birinchi kartoshkalar, keyin go'sht suzib, o'zidan chiqqan shirasini quyib, stolga tortamiz. Kasaldan keyin quvvatingiz tushgan bo'lsa, shunaqa shirali ovqatlar ayni muddao bo'ladi. O'zimizda sinaldi. Videoni shunaqa delikates shirali ovqatlarni yaxshi ko'radigan yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta layk ayamasangiz xursand bo'laman.